Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun biz Samarqandda mana otni egarini mana otni oldiga kelib yasab beryapmiz. Mana bu otni oldiga kelib yasab beryapmiz mana. Mana aziz do'stlar, ko'ringlar. Bu orqasida bor ekan, bu tamom. Bu yerni aylanib ko'raymi bu? Mana. Bu boshqacha ishda. Mana ot egar. Otni oldiga kelib, mana yasab beryapmiz mana. Jaldiraymiz. O'zi ko'taradi, taytaymaydi shuni. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Mana otni oldiga kelib yasab beryapmiz. Bu barkas mana shunday qo'ysak yog'ochni. Hech qanday garantiya. Mana aziz do'stlar, xudguro xitroga yo'q, chap keldi. Bu tarafdan ko'ring. Ko'ring. Kimga mana shunday otni oldiga kelib yasash kerak bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Mana aziz do'stlar, kimga mana shunday ot egarlari kerak bo'lsa, oldiga kelib mana yasab beriladi. Garantiyali. Garantiyasi bilan. Biz pasredni deng. Mana. Kimga mana shunday kerak bo'lsa, telefon qilib murojaat qilinglar. Mana otga tushib, tushadigan qilib beriladi. Qolib kishanmanglar deng. Qolib oladiganlarga ishonmanglar. U qolib borgi hech qachon qolib olgan odamga ishonmasin. U otni hozirgi paytidagini qolibda yasab ko'rsatadi. Hozirgi paytida. U ot semiradi, oziydi, to'g'rimi? U keyin u yerga qaytib tushmaydi. Qaytib tushmaydi. Mana qolibsiz oldida mana yasab berilyapti. Endi bu ham rosa tushmaydiganlariga deb bo'lmasa atak shunday esiga tushirib beraveramiz. Ha, endi otga nima qilib oldiga mana yasab berilyapti. Kimga kerak bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Sog' salomat bo'linglar aziz do'stlar. Mana. Mana aziz do'stlar, yasagan egarimiz uni to'g'ri kelgan. Kimda mana shunday egarlar kerak bo'lsa, mana shunda otga qo'yib beramiz. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar mana. To'g'ri kelgan egarlar mana. Mana chotki tushgan egar. Bu narigi otimiz, bu ikkinchi otga qo'ydik, mana egarimiz. Kimda mana shunday egarlar kerak bo'lsa, telefon qilib murojaat qiling, yasab beriladi.